Assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy muxlislari va Vodiy TV kanaliga birinchi bor kelgan do'stlar. Bugun sizlarga Habib Turmagomedovning YouTube tarmog'ida hali ko'rmagan uzoq o'tmishdagi eksklyuziv videosini taqdim etmoqchimiz. Yaxshilab o'rnashib oling. Ushbu video juda ham qiziqarli va informativ bo'ladi degan umiddaman. Siz ko'rib turgan kadrlar yaqin 1-2 yil ichida internet tarmog'ida yo'q edi. Habib UFC chempioni bo'lgandan so'ng arxividan ushbu jang tasmalari internet maydoniga yuklandi va barcha g'arb jurnalistlari bu jangni ko'rib yoqa ushlashdi. Nega bunday ekanini video so'ngida bilib olasiz. Keling do'stlar, ushbu jangni birgalikda tahlil qilsak. Ushbu jang UFC qoidalari bilan emas, balki rus tilida aytsak, rukopashni bo'y, ya'ni qo'l jangi sport turi qoidalari bilan o'tgan. 2007-yilda bo'lib o'tgan ushbu jangda Habib endigina 18 ga to'lgan edi. Habibning ushbu jangdagi raqibi Magomedov Magomed ismli jangchi bo'lgan. Demak, jang maydoniga bo'lajak UFC chempioni va uning raqibi Magomed chiqib kelishdi. Jang boshlandi va yosh Habib tezda hujum qilishga o'tib ketdi. Habib jangni parterga o'tkazmoqchi bo'ldi, ammo u raqib jangchi ostiga kirib qoldi. Bu esa raqibga qo'shimcha bal olib keldi. Ko'rinib turibdiki, Habib ehtiyotkorlik bilan jang olib bormoqda va kutilmagan zarbalardan o'zini himoya qilmoqda. Do'stlar, shu yerda Habibning tik turib jang qilish usuliga va qo'l zarbalariga e'tibor berishingizni so'rayman. Habibning ushbu qo'l zarbalarini hozirgi holatidagi qo'l zarbalariga solishtiring. Qanday farq borligini o'zingiz sezib turgandirsiz. Va eng asosiysi do'stlar, barchani hayratda qoldirgan narsa bu Habibning yosh bo'lishiga qaramay chempionlik xarakteri. Uning ushbu xarakteri jang qilish usuliga o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. E'tibor bergan bo'lsangiz, u faqat oldinga harakat qilib, raqibni ruhan mag'lub etmoqda. Shu tariqa yosh Habib ushbu jangda 6-1 natija bilan raqibni mag'lub etdi. Ha do'stlar, Habib 2007-yilda shunday tarzda jang olib borgan. Kim o'ylabdi deysiz, o'shanda oradan bir necha yillar o'tib, ushbu 18 yoshli bola dunyoga tengi yo'q UFC chempioni bo'ladi deb. Do'stlar, sizlar ham Habibning qo'lda zarba berish qobiliyati juda ham sezilarli darajada o'zgarganiga ahamiyat berdingizmi? Va eng asosiysi do'stlar, Habibning ushbu jangini qanday baholaysiz? O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bilsangiz kerak, Habib o'z jang karyerasida biror marta ham mag'lubiyatga uchramagan. Lekin Habib MMA'ga endi kirib kelganida u bir marotaba mag'lubiyatga uchragan. Keyingi roligimiz aynan shu haqida bo'ladi va o'sha jangni birgalikda ko'rib chiqamiz. Videorolikni birinchilardan bo'lib tomosha qilish uchun kanalimizga albatta obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Haytgancha, bizning Instagram sahifamizga ham obuna bo'lib qo'ying. U yerda ham bir-biridan qiziqarli roliklarni joylab bormoqdamiz va sizlarga albatta yoqadi degan umiddamiz. Agar ushbu videoroligimiz sizlarga manzur kelgan bo'lsa, dollar sanagan qo'llaringiz bilan like bosib qoldiring. Sizlar bilan har doimgidek Vodiy TV kanali edi. Ko'rganda ko'rishguncha.